Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz siz bilan husnixat va uni o'qitish metodikasi fanidan husnixat fanining o'qitish usullari va metodlari degan mavzuni o'rganamiz. Mavzumuzni quyidagi reja asosida siz bilan ko'rib chiqamiz. Birinchisi husnixat o'qitish metodlari, usullari, ikkinchisi esa husnixat o'qitishning tamoyillari degan rejalarda ko'rib chiqamiz. Sizga bu mavzuni o'rganish uchun quyidagi adabiyotlarni tavsiya qilaman. Birinchisi Safo Matjon, Xolida G'ulomova, Gulnora Xolboyeva muallifligida ona tili o'qitish metodikasi darsligi, Toshkent 2021-yil. Ikkinchi darsligimiz Xolida G'ulomova muallifligida husnixat o'qitish metodikasi. Keyingi darsligimiz esa Mirhabib G'ulomov chiroyli yozuv malakalarini shakllantirish, Toshkent 2013-yil nashrdan chiqqan bu kitoblar mavzularimizni mana shu adabiyotlar orqali o'qib o'rganishingiz mumkin. Hammamizga ma'lumki, har bitta fanda o'zining o'qitish yo'llari va usullari mavjud. Bugun siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzumiz ham xuddi mana shunday husnixat fanini o'qitish va uni o'rganish yo'llaridir. Shu xususda birinchi metodlar degan so'zga sizni e'tiboringizni qaratmoqchiman. Metod yunoncha so'zdan olingan bo'lib, usul, yo'l yo'riq degan ma'nolarni anglatadi. Husnixat fanimizda ham xuddi mana shunday o'quvchilarimiz uchun yozuvni o'rganishda eng qulay va oson bo'lgan usullarni o'rgatamiz bu mavzumiz orqali. Bu usul va metodlarimiz quyidagilardan iborat. Chiziqli usul, genetik usul, nusxaga qarab yozish usuli, nusxa ko'chirish usuli, tasavvur orqali yozish usuli, ritmik usul, ya'ni sanoq ohang usuli, harf shakllarini tahlil qilish usuli, yozuv malakasini ongli o'zlashtirish usuli, qo'l harakatini mashq qildirish usuli. Endi bu usullarni sizlar bilan birma-bir ko'rib chiqamiz. Chiziqli usul 1970-yildan boshlab biz bu chiziqli usulga o'tganmiz. Bizga ma'lumki, maktablarda o'quvchilarimiz ikki xil daftardan foydalanishadi. Birinchisi kichik yo'lli daftar, ikkinchisi katta yo'lli daftar. Kichik yo'lli chiziqli daftardan asosan boshlang'ich sinflarda, ya'ni savod o'rgatish davrida bu daftardan biz foydalanamiz. Bu daftarga kichik yo'lli chiziqli daftarga qo'yilgan talablar quyidagilardan iborat. Kichik yo'lli chizig'imizning chiziqlarining balandligi 5 mm'dan, daftardagi chiziqlar orasidagi gorizontallarni orasidagi masofa 25 mm'ga, gorizontal chiziqlarimizning o'zi esa 75 gradusga teng bo'lishi lozim. Ikkinchi chizig'imiz esa katta yo'lli chiziqli daftar. Bu daftarlarimizda asosan 3-4 sinf o'quvchilari foydalanishadi. Bu daftarimizda chiziqni bo'yi esa 8 mm'ga teng bo'ladi. Keyingi usulimiz genetik usul. Bu usulni o'rganishdan oldin genetika so'ziga e'tiborlaringizni qaratishni so'rardim. Genetika so'zi yunoncha genus so'zidan olingan bo'lib, kelib chiqish, o'xshash degan ma'nolarni anglatadi. Biz bilamizki, masalan, biror bir bolani sen otangga o'xshabsan yoki onangga o'xshabsan deb aytamiz. Bunda o'sha otasini yoki onasini geni ko'proq o'sha bolaga o'tgan bo'ladi. Biz ham bu metodda harflarni guruhlarga ajratamiz. Ya'ni ularni o'xshash elementlariga qarab ularni guruhlarga ajratamiz. Bu guruhlar quyidagilardan iborat. Ilmoq elementli harflar guruhi, halqa elementli harflar guruhi, aval elementli harflar guruhi, to'liq aval elementli harflar guruhi va oxirgisi harf birikmalariga ajratamiz harflarimizni. Masalan, ilmoq elementli harflar guruhini olib qaraydigan bo'lsak, bu harflar guruhimizga i, r, u, n harflarni kiritamiz. Keling endi mana shu harflarimizni bir-bir ko'rib o'tamiz. Masalan, kichik i harfimiz bizda bitta ilmoq elementdan tashkil topgan. U harfimiz esa ikkita ilmoqni qo'shilishidan tashkil topgan harf hisoblanadi. R harfimiz ham xuddi boshi to'lqinsimon, ikkinchi elementi esa ilmoqdan tashkil topgan. Demak, biz bu harflarimizni ilmoq elementli harflar guruhiga kiritar ekanmiz. Keyingi guruhimiz to'liq aval elementli harflar guruhi. To'liq aval deganda, masalan, biz birinchi aval so'ziga e'tiborimizni qaratamiz. Aval deganda ko'zimizga tuxumsimon shakl ko'z oldimizga keladi. Ya'ni bu guruhimizga qaysi harflarni kiritsak bo'ladi? Bu guruhga birinchi bo'lib O harfini kiritamiz. Keyin A harfi, D harflarini mana shu to'liq aval
elementli harflar guruhiga kiritar ekanmiz. Genetik usuldan biz asosan savod o'rgatish davridan keyin foydalanamiz. Hammamizga ma'lumki, savod o'rgatish davrida harflarimiz alifbe ketma-ketligida ketgan. Masalan, O, N, A. O'quvchiga mana shu ketma-ketlikda biz harflarni o'rgatamiz. Genetik usulda esa savod o'rgatish davridan keyingi davrda biz bu usulni qo'llashimiz mumkin, ya'ni harflarni boya aytganimdek guruhlarga bo'lib, guruhlab, ularni osondan murakkabga qarab o'rgatib boramiz. Yozilish jarayonlarini o'rgatamiz. Keyingi usulimiz namunaga qarab yozish usuli. Bizga ma'lumki, boshlang'ich sinflarda hamma harflar o'qituvchi yordamida o'rgatiladi. O'qituvchi o'tilayotgan yangi harfni doskada o'zi namuna qilib yozib ko'rsatadi. O'quvchilar esa mana shu o'qituvchi ko'rsatgan harfni o'qituvchi qanday ko'rsatgan bo'lsa, o'quvchilar o'sha namunaga qarab o'sha harflarni daftarlarga chiroyli qilib yozishlari kerak. Bunda o'qituvchidan albatta juda ham chiroyli yozish malakalari va harflarni to'g'ri yoza olish qoidalarini bilishligi talab etiladi. Keyingi usulimiz esa namunaga qarab ko'chirib yozish usuli. Bu usulimizda bizda boshlang'ich sinf o'quvchilarimizda Xalq ta'limi vazirligi tomonidan tasdiqlangan yozuv daftarlarimiz mavjud. Mana shu yozuv daftarlarimizni ko'radigan bo'lsak, bizga namunaga qarab yozish bo'yicha bizga ko'rsatmalar berib o'tilgan. O'quvchilarimiz esa mana shu daftarda harflarimiz qanday yozilgan bo'lsa, ular ham shunga qarab namuna asosida ushbu harflarni va so'zlarni yozadilar. Nusxa ko'chirish usuli. Bu usul qadimdan qo'llanilib kelgan usullardan biri hisoblanadi. Nusxa ko'chirishda o'quvchilarimiz berilgan harflarni yoki so'zlarni berilgan nuqtalar ustidan yozib chiqadilar. Bu usul yozishda qiynaladigan, harflarni almashtirib qo'yadigan, harflarni yaxshi eslab qola olmaydigan o'quvchilarga nisbatan bu usul qo'llaniladi. Keyingi usulimiz esa tasavvur orqali yozish usulidir. Tasavvur orqali yozish usulidan biz qachon foydalanamiz? Tasavvur orqali yozish usuli ham asosan savod o'rgatish davrida biz bu usuldan foydalanamiz. O'qituvchi tomonidan yangi harf o'rganildi, doskada uni yozib ko'rsatdi. O'quvchilarimiz esa mana shu o'rgangan harfimizni daftarga yozishdan oldin havoda mashq qilib yozadilar. Uning uchun o'quvchilar avvalo partada to'g'ri o'tirib olishlari kerak. Hamma o'quvchilarimizning tirsaklari partani ustida turishi lozim. Qo'limizga esa ruchka olamiz va mana shu ruchkada havoda mashq qilamiz. Masalan, bosh A harfini misol qilib ko'rsatamiz. O'quvchilar mana shu kichik yo'lli daftarni xayollarida tasavvur qiladi. Kichik yo'lli daftarimizni pastidan nuqtacha hosil qilib, qo'limizni yuqoriga oboramiz va yuqoriga oborib, pastga tushiramiz. Keyin esa belidagi belbog'chasini qo'yamiz. Bu havoda yozish orqali o'quvchilarimizda esa harf haqidagi tasavvurlar shakllanadi. Ya'ni harfni qayerdan boshlab yozayapmiz, qayerda tugatayapmiz, boshqa harflarga qanday qo'shiladi, o'shalar haqida tasavvurga ega bo'ladi. Keyingi usulimiz sanoq ohang usuli. Bu usulda biz harflarni sanash ketma-ketligida yozishni o'rganamiz. Bu usuldan biz qachon foydalanishimiz mumkin? Masalan, sinfimizda juda ham sekin yozadigan o'quvchilar bo'lsa, mana shu usuldan foydalanishimiz mumkin. Bu usuldan foydalanish orqali sinfdagi barcha o'quvchilarning yozuv tezligini bir xilda olib borish imkoniyati bizda mavjud bo'ladi. Masalan, kichik M harfini olib qaraydigan bo'lsak, bizga ma'lumki, kichik M harfimiz 3ta elementdan iborat. Birinchi elementi tayoqcha, ikkinchi elementi yuqoriga qaragan ilmoqcha, uchinchi elementi esa yuqoriga va pastga qaragan ilmoqchadan iborat. Mana shu 3ta elementni sanash ohangi yordamida yozdiramiz. Masalan, 1 degan vaqtimizda o'quvchilar tayoqchani yozadilar, 2 degan vaqtimizda yuqoriga qaragan ilmoqchani, 3 deganimizda yuqoriga va pastga qaragan ilmoqchani yozib tugatishlari kerak bo'ladi.
Bu orqali esa biz o'quvchilarimizni yozuv tezligini bir xilda olib borishimiz va sinfimizda sekin yozadigan o'quvchilarni yozuvini ham ozgina bo'lsa ham tezlashtirish imkoniyatiga erishishimiz mumkin. Keyingi usulimiz esa harflarni shaklini ongli o'zlashtirish usulidir. Bu usuldan foydalanish orqali o'quvchilarimiz chalkashtirib yuboradigan harflarni aynan ongli yozishni o'rganishadi. Masalan, A va D harfini olib qaraydigan bo'lsak, bu harflar unsurlari bir-biriga juda ham o'xshash. A harfimizda ham, D harfimizda ham avval elementlar mavjud. Faqatgina ularni ilmoqchalar orqali farqlashimiz mumkin. A harfida kichik ilmoqchadan foydalanamiz, D harfida esa katta ilmoqchadan foydalanamiz. Bu usuldan foydalanish orqali esa aynan D harfi chiziqdan chiqib yozilishini o'rganadilar. Kichik A harfini yozayotganimizda esa ilmoqchamiz chiziqni ichida yozilishini ongli tarzda bilishlari kerak bo'ladi. Keyingi usulimiz esa o'quvchilarning yosh xususiyatini hisobga olish usuli. Bu usul ham o'quvchilarimiz uchun juda ham kerak bo'ladigan usullardan biri hisoblanadi. Boshlang'ich sinf o'qituvchilari tomonidan dars jarayonida harflarni tushuntirish, harflarni o'rgatish jarayonida har xil misollar orqali tushuntirishimiz mumkin. Masalan, bizda O harfini o'rganayotgan vaqtimizda oy, olov kabi so'zlar berilgan yoki bo'lmasam N harfini o'rganayotganimizda non kabi misollar berilgan. Ayrim boshlang'ich sinf o'qituvchilarimiz tomonidan yo'l qo'yiladigan xatolar shundan iboratki, mana shu yangi harflarni o'rganayotgan vaqtida o'quvchilarimiz uchun notanish bo'lgan so'zlardan foydalanadi. Masalan, T harfini o'rganayotganimizda tafakkur yoki bo'lmasam tasanno kabi so'zlarni ishlatishi mumkin. Bu so'zlar o'quvchilarimiz uchun ancha noaniq va tushunarsiz so'zlar hisoblanadi. Biz yangi harflarni o'rganayotganimizda o'quvchilarimiz uchun tanish bo'lgan va ular tasavvur eta oladigan so'zlardan foydalanishimiz kerak. So'zlar orqali esa o'quvchilarimiz o'sha harflarni eslab qolish xususiyatiga ega bo'ladilar. Keyingi usulimiz qo'l harakatlarini mashq qildirish usuli. Boshlang'ich sinf o'quvchilarimiz bilamizki, qo'llari juda ham tez toliqib qoladi. Uzoq vaqt bitta joyda, ya'ni partada o'tirisha olmaydi. O'shanday vaqtlarda biz bu usuldan foydalansak juda ham samarali bo'ladi. Qo'l harakatlarini mashq qildirish usuli orqali o'quvchilarimizning qo'llari ancha harakatga keladi, toliqqan qo'llari dam oladi. Bu mashqlar quyidagilardan iborat. Biz bu mashqlarimizni o'tirgan joyimizda ham bajarsak bo'ladi. Birinchi mashqimiz qo'limizni musht qilgan holda qo'limizni o'ng tarafdan aylantiramiz. Birinchi o'ng qo'limizni aylantiramiz 5 marta, keyin esa chap qo'limizni 5 marta aylantiramiz. Keyingi mashqimiz esa quyidagicha. Qo'llarimizni navbatma-navbat ochib yopamiz. Bu mashqimiz ham o'quvchilarni qo'llarini dam olishiga ancha yordam beradi. Xulosa o'rinda shuni aytmoqchimanki, bugungi o'rgangan mavzumiz husnxat va uni o'qitish metodikasida asosiy mavzulardan biri hisoblanadi. Sizga shuni tavsiya qilardimki, bu mavzuni yaxshi o'rganish orqali o'quvchilarga harflarni to'g'ri yozdirish, harflarni bir-biriga qanday qilib to'g'ri bog'lash yo'llarini o'rganishingiz mumkin.